chiqishimni boshlashdan oldin bitta narsa so'ramoqchi edim, aniqlik kiritib olmoqchiman. Zalda uylanganlar bormi? Bitta qarsak chalib beringlar. Yaxshi, yaxshi bor. Ana endi uylanmagan bo'ydoqlar qarsak chalib beringlar. Sezdinglarmi, ikkinchi chalingan qarsaklar qanaqadir baxtliroq ohangda yangradi. Bo'ydoqlar baxtlisizlar. Men o'zim uylanganman, lekin bo'ydoq og'aynilarim juda ham ko'p. Ayniqsa choyxonada hammasi bo'ydoq. Bo'ydoqlarning fikri zikrida faqat bitta narsa: qizlar. Qizlar unaqa, qizlar bunaqa. Bir kun qizlarni o'xshatishni boshladi ular. Bozorlarga bittasi nima deydi? Mana qizim bilasan, qaysi bozorga o'xshaydi? Aleyskiga o'xshaydi. Rasxodi ko'pda. Ikkinchisi, mana qizim Orizorga o'xshaydi. Kam xarajat qilib ko'p narsa kirsa bo'ladi. Uchinchisi, mana qizim Kadishvaga o'xshaydi. Karista. Aytdim bolalar, qizlaringiz qaysi bozorga o'xshasam, asosiysi yangi botga o'xshamasin. Bilib bo'ladimi yetta qanaqa? Qarsaklar uchun rahmat. Bo'ydoqlar qizlarni o'xshatsam, men ayollarni o'xshataman. Ayollarni men qaroqchiga o'xshataman. Faqat bitta farqi, qaroqchi yo joningni oladi, yo hamyoningni oladi. Ayollar ikkalasini ham oladi, ularga farqi yo'q. O'zi agarda dunyoni ayollar boshqarganida zo'r bo'lardi. Umuman urushlar bo'lmasdi. Faqat kichik-kichik davlatchalar bo'lardi, bir-birini arazlashib gaplashib yuradigan. Ayniqsa men ayol advokatlarga murojaat qilishdan qo'rqaman, chunki ular xohlagan payt prokurorning ayblovlariga ajab bo'pti deb tashab qolishi mumkin. Bilib bo'ladimi? Oxirgi paytlarda e'tibor berdim, o'sha g'arbdan kirib kelayotgan narsalarni, madaniyatni, modani qizlarimiz yaxshi qabul qilishmoqda. E'tibor bersam, baland-baland kabluk kiyishmoqda qizlar, to'g'rimi? Ko'chada ko'p baland kabluk kiyoladi, yo'lda turadi. Zo'r qatdan yurib. I jilmayishi ham bor, qanaqadir tabassum. E'tibor bergansizlar tabassumiga, mana qilib turadi. Menimcha bu tabassumning ortida og'riq mujassam. Bu qizlar ko'chada shunaqa chiroyli, shunaqa go'zal, lekin uyga borganda umuman unaqa emas. Birinchi qiladigan ishi oyoqdagini yechadi. Oyoqdagini yechish bilan shunaqa ovoz chiqaradiki, menimcha dinozavrlar hozir yashaganda qo'rqib-qo'rqib qochib ketib qolgan bo'lardi. Birinchi o'n oyoqdan boshlaydi. Keyin ketib ketadi. Keyin qorinni ham bemalol. Uyda, yo'q. Men ham o'ylangandan so'ng semirdim. 18 kiloga semirdim. Oyinlarim ustimdan kulishni boshlashdi. Ha, yoqibdi-da, kuyovlar, yoqibdi-da. Men aytaman, yoqdi, yoqdi, yoqdi. Lekin ja 18 kilochalik emasdi. Bir 3-4 kiloga yoqdi. Ko'pchilik yigitlar uylanishdan oldin oldingi munosabatda bo'lgan qiz bilan ajrashadi va o'shanda qanaqadir yolg'on bahonalar keltiradi. Unaqa paytda yolg'on gapirish kerak emas. Axir sen u qizni oxirgi marta ko'rib turibsan. Rostini aytish kerak, kelishgan aytish kerak. Nargiz, men seni tashlab ketaman. Chunki semizsan. Sen oddiygina semizmasan, sen juda semizsan-da. Qana tushunsang. Sen shunchalik semizsanki, agarda sen iPhone ustiga o'tirib qolsang, u planshetga aylanadi. Sen shunaqa semizsanki, sen chiqqan lift faqat pastga qarab yuradi. Sen shunaqa semizsanki, seni yaqinda yangi avtonom respublika qilib e'lon qilishmoqchi bo'lishdi. Sen shunaqa semizsanki, agarda oq futbolka kiysang, senga proyektor ulab futbol ko'rsa bo'ladi. Sen shunaqa semizsanki, seni tug'ilgan kunlaring 5-6, 7-8 aprel kunlari. Lekin bu noto'g'ri, semizlarni ustidan kulish yaxshi emas. O'zim ham og'zim bolamasman. Semizlarda ham his tuyg'u bor, lekin bu asosan ochlik tuyg'usi.